Assalomu alaykum. Ayol kundaligi kanaliga xush kelibsiz. Barchangizni o'z kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun biz sizlar bilan uy sharoitida 10 songina muzqaymoq tayyorlaymiz. Marhamat, videomizni ko'ring. O'ylaymanki, bu video ham sizlarga foydali bo'ladi deb. Bu ishlatgan mahsulotlarimdan 1 kiloga yaqin muzqaymoq chiqdi. 400 gram yog'lilik jihati 33% bo'lgan slivki ishlatamiz. 150 gram sgushenный молоко va 1 paket vanilin ishlatamiz. Agar mikserlarni oborati balandroq bo'ladigan bo'lsa, bitta o'qini olib, bitta o'qidan foydalansak ham bo'ladi. Chunki ko'p aylantirib yuboradigan bo'lsak, slivkamizni suvini chiqarib yuborish mumkin. Idishimizga slivkamizni solganimizdan keyin 1 paket vanilin solamizda yaxshilab mikserlashni boshlaymiz. Mikserlaganimizda 3 minutdan 4 minutgacha mikserlaymiz. Eng e'tiborli beradigan joyimiz slivkamiz muzdek holatda bo'lishi kerak. Iliq holatda yoki xona haroratida turgan slivkani qiladigan bo'lsak, muzqaymog'imiz mikserlashimizni davom etgan holatimizda slivkamiz asta-sekinlikda quyuqlashishni boshlaydi. Slivkamiz quyuqlashgandan keyin sgushenный молокоimizni solamiz. Eng kamida 150 gram sosek yetadi, o'rtacha shirinlikda bo'ladi. Agar 200 gram sgushenный молоко soladigan bo'lsak, juda ham shirin bo'lib ketishi mumkin. Muzqaymog'imiz tayyor bo'ldi. Endi buni og'zini yopib, морозилкага kamida 6 soatga qo'yib qo'yishimiz kerak. Yoki bo'lmasam, teng ikkiga bo'lib olamizda, xohlagan rangimizda rang bersak ham bo'ladi. Ozgincha kakao qo'shsak ham bo'ladi. Bu shokoladli morojniy bo'ladi, ya'ni muzqaymoq bo'ladi. Yoki bo'lmasam, mevali qilsak ham bo'ladi. Ranglardan qizil, sariq, xohishga ko'ra yashil rangdan ham foydalansak bo'ladi. Men o'zim och qizil rangdan foydalandim. Rang qo'shayotganimizda ham sal ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qancha ochiqroq rang bo'ladigan bo'lsa, shuncha chiroyli chiqadi. Endi bularni og'zini yopamizda 5-6 soatga морозилкага qo'yib qo'yamiz. Oradan 6 soat o'tdi. Endi 6 soat o'tgandan keyin muzqaymog'imizni o'rnini, tepa pastini yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi, chunki muzqaymog'imizning tegi tarafi yaxlashishni boshlagan bo'ladi. Shu sababdan ikkala muzqaymog'imni ham yaxshilab aralashtirib olib, yana 40 minutga muzlatkichga qo'yib qo'yaman. Salkam 7 soatlarda muzqaymog'imiz tayyor bo'ldi. Buni orasida sizlardan uzr so'rab aytmoqchimanki, oshxonam juda ham issiqligi sabab toki videoga olib, rasmga olgunimcha muzqaymoq ozgincha o'zini shaklini yo'qotib qo'ydi. Ammo har jihatdan me'yorga yetilgan darajada muzqaymoq tayyor bo'ldi. Mana muzqaymoqlarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni xohlagancha idishingizga solib, ustiga oddiy shokoladni glazuradan yoki bo'lmasam maydalangan yong'oq sepsilar ham bo'ladi, xohishga ko'ra bezatib, bolajonlarga yoki yaqin insoningizga bersangiz ham bo'ladi. Muzqaymoqni eng oson usullaridan birini ko'rsatib o'tdim. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ladi. Siz bilan kelasi videolarimizda yana ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'ling.